Assalomu alaykum hammaga, yaxshimisizlar? Xumarovni sog'inganlar bormi? Sekinroq, aka. Ферганский, братан, пожалуйста, успокойся. Inkassator, ehtiyot bo'lamiz. To'g'ri, pistolet chiqarib, ne orqamdan yaqin kelyapsan demasin yana. O, Xumarov! Voy, poyezdni ketishini qaranglar, poyezdi, poyezdi, poyezdi. Ko'mir olib ketyapti, братан. Братан lar, то есть. O, parfyum, men parfyum. Qaysi bloger bu? Mana bu qaysi bloger bu? Telefonni ushlab olib nimadirlar deyaptilar. Oldimda kamerani to'g'irlashyapti-yu. Buzildimi? Battar bo'llaring buzilgan bo'lsa. Ilohim hech qachon ishlamasin. Amin, Allohu akbar. Turamiz mana shunaqa endi. Bu yerda na o'rtaga tiqilasan, na chetdan haydaysan, na bu yoqdan ikki полоса li yo'l. Anta ГАИ turgan bo'lsa, не дай бог, Messigadan beradi bittani. Voy, voy, tut, tut, tut. Voy, Man bu ham salarka bo'yotibdim, bu ham salarka. Tutatib yotibdi bu ham. Aka, iltimos, tezroq haydang, aka, iltimos sizdan. Ha, ballonni qaranglar, ballonni o'ynashni. Xumarovni hidi yaxshi bundan. Bitta gap aytaymi? Mototsikl olayotgan yilida agar qizinglar bo'lsa, ishoninglar, qizinglarga сразу aytib qo'yinglar, предупреждать qilib. "Ey, men mototsikl olsam, meni berib qo'yishing mumkin. Chunki juda ham ko'p qizlar yozadi. Ammo ko'ngli ochiq bolaman, men qizlarga yo'q deya olmayman. Uchirib keling desa, uchirib kelishimga to'g'ri keladi." Deb aytishinglar kerak сразу boshidan. Chidasang shu, chidamasang mani qarg'ab tasha. Chunki yozadigan, uchirib keling deb aytadigan qizlar juda ham ko'p. Shuning uchun shu narsalarga ehtiyot bo'linglar. Manaman, mana, manaman, mana, manaman. Akalar, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Права mni tashlab chiqaymikin, a? Права mni tashlab chiqsam, ID yonimda bo'lib qoladi. IDni tashlab chiqsam, права yonimda bo'lib qoladi, ish qilib. Hech iloji yo'q bulardan. Kanalimga obuna bo'lish esdan chiqmasin, like bosish esdan chiqmasin, kommentariy ham esdan chiqmasin. Ha, keyin tarqatish ham esdan chiqmasin, tarqatish lekin обязательно. Опа. Оп, опа. У нас одинаковые транспорты. Qatdan bosadi buni.